o'sha hal qiluvchi bo'lsa hamma xursand bo'lardi deyman. Iloji bo'lsa agar. Marhamat Said Shavkatovna. Men o'tiraman, nima deysiz? Xohlasangiz turib, xohlasangiz. Demak, savol. Barchamizga ma'lumki, elektromobillar shovqinsiz harakatlanadi. Ammo bir jamiyat vakillari elektromobillarga shovqin chiqaradigan qurilmani yaratishni talab qilishmoqda. Demak, savol, kimlar buni talab qilishmoqda va nima uchun? Vaqt ketdi. Instagramga javob berga o'xshaydi. Ko'zi ojizlar jamiyati taxminim mashina kelayotganini eshitib bilish uchun. Ochilgan menga savoldan xabarim yo'q. Bravo.